1960 yillarda sovet lideri Nikita Krushev ko'priklardan sakrab o'tuvchi kemalari borligi haqida maqtanib da'vo qiladi. Uning tilsimli so'zlari esa g'arbiy razvedkani tashvishga soladi. Nikita gapirayotgan gaplar jahon hali hech qachon ko'rmagan, sharqu g'arb hali eshitmagan, suv sathidan metrlab balandlarda uchuvchi kema haqida ketayotgandi. Bugun sizlar bilan Sovet Ittifoqi va Amerika o'rtasida bo'lib o'tgan sovuq urush hodisalariga nazar solamiz va qanday qilib bu injenerlik san'at asari bo'lgan ulkan ekrani planlar Sovet bilan birgalikda yo'q bo'lib ketish haqida gaplashamiz. 1950 yillarda eng tez kemalar gidrofilm texnologiyasiga ega kemalar edi. Bu turdagi kemalarning ostki qismida suv qanotlari bo'lib, ular tezlik oshgani sari kemaning suvdan ko'tarilishini ta'minlab, ishqalanish kuchaygani kamaygani evaziga kema katta tezlikka chiqishiga sharoit yaratgan. Bu ajoyib bir texnologiya edi. Ammo eng tez gidrofilmlar ham bor yo'g'i soatiga 110 km tezlikka chiqa olgan xolos. Bunga sabab suv osti qanotlarini samaradorligini bir pul qiluvchi kavitatsiya qonuni edi. Kavitatsiya bu suvning molekulalari kislorodga aylanish jarayoni. Ikkita hodisa kavitatsiyani hosil qiladi. Birinchisi suvning qaynashi. Suv qaynaganida biz ko'radigan havo pufaklari unga dalil bo'la oladi. Ikkinchisi esa bir atmosferadan past bo'lgan bosim ostida suv molekulalari ajralib, suv ostini o'zidayoq kislorod hosil bo'lishi. Bunga misol kemaning parraklari ketidan qoladigan kislorod dumlari bo'lishi mumkin. Mavzuga qaytadigan bo'lsak, suv ostida ishlaydigan qanot past bosim orqali havoga to'lib qolsa, gidrofilm o'z ishini bajara olmaydi. Shu sabab olimlar gidrofilm texnologiyasini ketidan quvmay qo'yishgan. Shunga qaramay, Sovetning eng peshqadam kashfiyotchilaridan bo'lgan Rostislav Alekseyevning ajoyib bir g'oyasi bor edi. Qanotlarni shunchaki suv ustiga olib chiqsak nima bo'ladi? Degan Alekseyev muammoning yechimini suv fizikasi bilan emas, balkim havo fizikasi bilan yechmoqchi bo'ladi. Bu esa kemalarning tasavvur qilib bo'lmas tezlikka erishishiga yordam berardi. Uning g'oyasiga ko'ra, kema yetarlicha tezlikka chiqqandan so'ng qanotlaridagi lift yordamida ular suv sathidan ko'tarilardi. Ammo kema uchishni o'rniga suv ustidagi havo qatlamida sirpanar edi. Hatto pilotlar ham samolyotlar qo'nayotgan payti yerga yaqinlasha turib, qanotlar qo'shimcha lift hosil qilishini sezishgan. Va bu fizika qonunining nomi yer effekti edi. Yer effekti bu samolyotning yerga yaqinlashgani sari foydali ish koeffitsienti oshib borish qonunidir. Sababi shundaki, samolyotlarning qanotlari havoni xuddi pichoq nonni kesganidek kesadi. Pichoqni bursak, non ham qiyshiq kesilganidek, qanotni burib, biz samolyotning harakatini boshqarsak bo'ladi. Odatiy hollarda samolyot qanotlari havoni yer tomon burib, qanot ostida kattaroq bosim hosil qilishadi va bu hosil bo'layotgan bosimning nomi lift, ya'ni qanotning foydali ish koeffitsienti. Qizig'i shundaki, samolyot o'z qanotini uzunligichalik distansiyada yerga yaqin bo'lganida qanotlarning lifti bir necha barobarga oshadi. Aynan o'sha lift oshadigan qatlam yer effekti qatlami hisoblanadi. Bu qonun suv ostida ham, yer ustida ham bir xil. Yer effekti va qanotlarning ishlash fizikasi haqida chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsangiz, izohlarda qanot degan so'zni qoldiring. Alekseyev esa bu fizika qonunidan foydalanib, kema olamini inqilob qilmoqchi bo'ladi. G'oyasi safsata emasligini isbotlash maqsadida u kichkina o'lchamdagi kemalarni test qilib ko'radi. Lekin bu konsepsiya haqiqatga aylanishi uchun unga dahshatli darajada ko'p resurslar kerak edi. Buning uchun esa u g'oyasini harbiy yo'llarda ishlatish mumkinligini isbotlashi lozim edi. Alekseyev bu ixtirosiga ekranoplan nomini beradi. Ekranoplanlarning eng asosiy ustunligi ularning tezligi edi. Undan tashqari ekranoplanlar suv sathiga yaqin bo'lganligi uchun yer aylanasidan foydalangan holda radarga ko'rinmas edi. Va undan ham tashqari ular suv ustida bo'lganligi uchun sonarga, ya'ni suv osti radarga ham ko'rinmas edi. U xislatlar esa bevosita kemani suv minalaridan sakrab o'tishini ta'minlar edi. Shuningdek, 60-yillarda samolyot va kema infrastrukturalari yaxshi rivojlanganligi tufayli ekranoplanlarni qurish oson va arzon bo'lishi Sovet hukumatiga yoqib tushadi. Investitsiya maqsadida Sovet armiyasining e'tiborini tortarkan, Alekseyev bu g'oyasi bilan Nikita Krushevni bir zumda ilintiradi. Krushev hali Amerika Qo'shma Shtatlari o'ylab ham ko'rmagan qo'rqinchli ko'rinishga ega bu modelni ko'rib, barcha kerakli mablag'larni loyihaga tikadi.
Mablag' eshiklari ochilgandan so'ng Alekseyev va uning jamoasi bu ideyani kattalashtirish ketiga tushishadi va keyingi bir necha yillar davomida ular bor yo'g'i bir necha tonna bo'lgan modellardan boshlab 5-chi yili mana bu mahluqni taqdim etishadi. 265 tonna keladigan bu kemaning nomi KM, ya'ni korabl maket bo'ladi. Xuddi bir boshqa olamdan kelgan KM soatiga 500 km tezlikka chiqib, 600 tonna yuk ko'tara olardi. 1966 yili KM qurib bitirilgandan so'ng, u dunyodagi eng katta uchuvchi obyektga aylanadi. Bahaybat bu kemani suvdan ko'tarish uchun uning tumshug'iga o'rnatilgan 8 reaktiv dvigateli bo'lgan. Yer effektiga kirib, suvdan ko'tarilgandan so'ng esa tumshug'idagi 8 dvigatel uchib, dumidagi 2 dvigatelni o'ziyoq 600 tonnalik kemani soatiga 500 km tezlikda uchishini bemalol ta'minlay olgan. 5 qavatli uy darajasida katta bo'lgan dumi KM'ni katta tezlikda muvozanat yo'qotmasligini ta'minlagan. 66 yili bo'lib o'tgan testlar KM'ni yana ham kattaroq masshtabda qurish mumkinligini ayon qiladi. Va lekin shu bilan birgalikda achinarli kamchiliklarni ham yuzaga chiqaradi. Chidamli degan sifatdan yiroq bo'lgan KM to'xtovsiz texnik parvarishlash talab qilar edi. Uning 10 reaktiv dvigatellari suvdagi tuzning zanglatuvchi ekanligi tufayli to'xtovsiz tozalanishi lozim edi. Undan tashqari, KM'ni uchirish, ya'ni yer effekt qatlamida saqlash o'ta qiyin bo'lib chiqadi. Uni ustiga KM burilishi uchun shunaqangi uzun distansiya kerakligidan bir necha kilometr uzoqlikdan yo'lni ko'rsatib turuvchi yordamchi kemalar talab qilingan. Bular hali muammoning hammasi emasdi. Da'vo qilinishicha KM 1.5 metrgacha bo'lgan to'lqinda ucha olardi. Lekin hech qachon KM'ni to'lqinli suvdagi harakatini ko'rmaganmiz. Okeanning bir necha metrlik to'lqinlarida esa salkam ilojsiz. Bu degani KM faqat ko'llarda yoki tekis suvlarda ucha olishini isbotlar edi. Qit'adan qit'aga bo'lgan sayohat esa hatto o'ylab ham ko'rilmagan. Mutlaqo yangi turdagi transport vositasini yaratayotgan injenerlar jamoasi shu kabi muammolarga duch kelishgan. Ko'proq mablag' va vaqt kelganida balki Alekseyev bu muammolarga yechim topa olardi. Ammo lekin allaqachon kech bo'lgandi. KM'ning qurib bitirilish payti Sovetning lideri almashadigan paytga to'g'ri kelib qoladi va Brejnev sabrsiz bo'lgan va tavakkal qilishni xohlamagan. Shu sabab u harbiy byudjetini allaqachon rivojlangan sohalarga, ya'ni kema va samolyot sohalariga tikish qarorini qiladi. Bu esa Alekseyev uchun yomon yangilik edi. 1968 yili u o'z pog'onasidan pasaytiriladi va uning ekrani plan proyekti kichraytiriladi. Resurslarning kamayganligi tufayli Alekseyev jamoasi bilan kichkinaroq bo'lgan ekrani planlarni yasaydi. Ulardan so'ngisi 150 tacha askarni ko'tara oladigan, quruqlikda ham yer effekti orqali ucha oladigan va hatto kerak paytda xuddi samolyotdek ucha oladigan ekrani plan edi. Lekin bu rezultatlar o'sha paytlardagi o'xshash o'lchamdagi dengiz samolyotlaridan uncha farq qilmas edi. Shu sabablarga ko'ra Sovet hukumati bor yo'g'i 3 dona A-90 Arlyonovlarni xizmatga qo'yadi. Alekseyevning ekrani planlari juda tez edi. Lekin ular Sovetning qulab borayotgan mablag'idan tezroq emasdi. Shu tariqa ekrani plan proyekti kichrayib borarkan 1975 yili Alekseyev pog'onasidan yana bir bor pasaytiriladi va shunchaki xodim vazifasini bajarishni boshlaydi. Alekseyev uchun bu o'z imtihosining ibtidosi edi. 1987 yili eng so'nggi ekrani plan qurib bitiriladi. Lun Class. Kemchalik katta bo'lmasa ham 6 kemaga qarshi raketa bilan ta'minlangan edi va bu raketalar 100 km'dan uzoq bo'lgan o'ljalarni ura olardi. Afsuski dunyoda faqatgina bir dona Lun Class qurilar edi. Undan achinarlisi Alekseyev uni hech qachon ko'rmagan. Chunki u 1980 yili bor yo'g'i 63 yoshida vafot etgan edi. Konseptsiyasi realizatsiya bo'lmagan Alekseyev o'zi kashf qilgan texnologiyani qabriga olib ketadi. 1991 yili Sovetning tarqalib ketishi bilan birga barcha ekrani planlar xizmatdan chetlashtiriladi va 40 yillik injenerlik san'at asari o'z yakuniga yetadi. Hozirgi kunga kelib har xil davlatlarda yer effekti orqali uchuvchi kemalar kichikroq o'lchamda test qilib kelinmoqda. Lekin o'tmishga nazar solarkanmiz, bilamizki, ekrani plan qanchalar katta bo'lsa, shunchalik samaradorli bo'lardi. Balkim KM'dan ham kattaroq bo'lgan model yasash texnologiya potensialini cho'qqiga ko'tarishi mumkin edi. Tasavvur qiling, suv sathidan 15-20 metr balandlikda uchayotgan, 1 million tonna yuk yoki yo'lovchilarni tashiydigan
Okeanlar aro samaradorlik bilan harakat qilayotgan ekranoplanlar. Bu turdagi orzular dahshatli mablag' talab qilarkan, ekranoplanlar sovet romani bo'lib qolib ketaveradi. Bu qissaga ahamiyat berarkanmiz, g'oyalaringiz qanchalik zo'r bo'lmasin, ularni rejalashtirish va uzoqdan o'lcham olish yanada ham zo'r bo'lishi kerakligini tushunamiz. Va noto'g'ri yetakchi ostida billur ham o'z vazifasini bajara olmasligiga amin bo'lamiz. Bu qismimiz sizga yoqqan bo'lsa, keyingi qismlarda biz SSRning tashkil topishi, Osama bin Ladenning o'ldirilishi, kechalari uchadigan yulduzlar u nega sayyoralar doimo dumaloq shaklida bo'lishi haqida gaplashamiz. Undan tashqari, sigaretning foydali tomonlarini ham ko'rib chiqamiz. Video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin va videoni qalbingizga yaqin bo'lgan inson bilan ulashing. Siz bilan keyingi videoda ko'rishguncha.